Umrimdan yillarimni o'g'irlagan insonlar bor va oldini olmoqchi bo'lgan istaklarim bor. Unutishni xohlayotgan kishilarim va bir ajoyib davrlarim bor. Va men unuta olmay yurgan va albatta bir kuni unutadiganlarim bor. Hayotimdan ishonch tuyg'usini o'chirib tashlaganlar bor. Va xotiramdan o'chirishni xohlayotganlarim, tanishishni xohlamayotganlarim va kutilmagan yerdan paydo bo'lgan yaqinlarim bor. Yuzini ko'rishni xohlamayotganlik doim yonimda yurgan yaqinlarim bor. Va men hali fikrini so'ramasdan o'z fikrini tiqishtirganlar bor. Xayolimdan ketmayotgan so'zlar va men eshitishni xohlamay, lek baribir ham eshitgan gaplarim bor.